Assalomu alaykum. Biz kuzatib boruvchi hamyurtlarimiz, hammalaringga xayrli kech kirib kelayotgan. Mana xudo xolasa chuvalchang fermamizdan qisqa video qilish yuklayapmiz xudo xolasa. Kechki kunlar uchun begomizlarimiz ham mavjud. Talifga ozuqa berish jarayonlarini olib boryapmiz xudo xolasa. Mana shu ko'rib turgan yo'lakdagi yangi nurlarda xudo xohlasa yonidagi reaktorga solamiz xudo xolasa. Xuddi shunday solishdan oldin shoha yordamida bir qator o'ndarib olishni tavsiya beramiz. Tushirish mumkin. Ishlab soda olasa. Nurlarda yo'laklarga joylashtirib oldik. Mana endi asta-sekinlik bilan reaktorlarga joylash jarayonini olib boryapmiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Ish qizg'in ketmoqda. Darvozaxonamizga zaxira ozuqalar kelib tushganda bir sira chuvalchang bog'iladigan bioreaktorlarimizga solib boryapmiz.